Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Elhamdülillah, Allah Ta'ala'nın merhameti bilen 29. paranı tugattik. Xudo xohlasa keyingi rakatlarda 30. parani boshlaymiz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün sahabilerge savol taşladılar. Kimi ki iki rakat namaz halis Allah uchun kalbide hiç narsani keltirmasdan, kalbi fakat Allah ve namazga bog'liq bo'lib iki rakat namaz o'qib bersa, mana shu ko'chadagi ikkita tuyadan bittasini beraman deb aytgan ekanlar. Shunda sahobai kiromlardan Ali ibn Abi Talib aytgan ekanlar, men o'qib beraman ya Rasululloh. Ikki rakat xolis Alloh taolo uchun namoz o'qib beraman. Nima bo'ladi? Shu ko'chadagi ikkita tuyadan bittasini menga berasiz. Bo'ldi, boshlaganlar Ali radhiyallohu anhu namozni. Ali radhiyallohu anhu birinchi rakatni mukammal o'qiganlar. Ikkinchi rakatni o'qiyotgan paytlarida assalomu alaykum va rahmatulloh deb Hazrati Ali namozdan chiqqan ekanlar. Ya Rasululloh, qalbimda biror narsa keltirmasdan namoz o'qiy olmadim. Qalbinga nima keldi? Shu ikki tuyadan qaysi birini bilsalar kerak. Kattarog'inimi, kichikrog'inimi? Shayton deydilar, qalbimga shuni keltirdi. Buni qaysi birini bersalar kerak? Kattarog'ini beradilarmi yoki kichikrog'inimi? Alloh taolo bandalarga mehribon zot. Alloh taolo hadisi qudusiyda marhamat qilib aytadi. Payg'ambar alayhissalom buni aytadilar, kim? Innalloha tajawaza an ummati ma haddasat biha nafsuhu. Alloh taolo bu ummatimni qalb kechinmalarini kechirdi dedilar. Qalb kechinmalarini Alloh taolo kechirdi dedilar. Qalbimizdan ko'p narsa kechadi. Namozning ichida namoz o'qiymiz. O'zimizni, xotirimizni, qalbimizni, aqlimizni jam qilmoqchi bo'lamiz. Jam qilib turgan joyimizda bir tarafga qochib ketadi. Abu Hanifa rahimahulloh nima dedilar? Kimiki biror narsasini yo'qotsa, ya'ni qayerga qo'yganini unutsa, ikki rakat namoz o'qisin dedilar. O'sha namozning ichida shayton dedilar aqliga keltiradi. O'sha narsani qayerga qo'yganini deb Abu Hanifa aytgan ekanlar. Lekin Parvardigor olamni fazli, marhamati, karami bilan Alloh taolo qalb kechinmalarini kechirar ekan. Namoz ichida qalbimizdan nima o'tsa Alloh kechiradi inshaalloh. Namozda umumiy bir qoida bor. Alloh taoloning namozxonga bergan mukofoti bor. Innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namoz yomonlik, nojo'ya, xato ishlardan, gunoh ishlardan bandani qaytaradi deydi Alloh taolo. Innas solat, namoz bandani nojo'ya ishlardan qaytaradi. Gunoh ishlardan qaytaradi, munkar ishlardan qaytaradi. Ba'zida namoz ichida qalbimizdan kechgan bir kechinma ham bizni sizga rahmat bo'ladi. Bu yerda hamma yosh alhamdulillah. Oldi berdi bilan, dunyo tashvishlari bilan, savdo tijorat bilan, boshqalar bilan mashg'ulmiz. Ba'zilar narsani olgan pulni bermaydi. Ba'zilar xizmat unga qilgandan keyin yomon bir qo'pol muomala qiladi va hokazo. Kun davomida hali qo'limga tushsang, senga ko'rsataman deysiz. Hali undoq bo'lsa, ko'rsataman deysiz. Pulimni deysiz, oxirgi tinigacha olaman deysiz. Kun bo'yi 10 soat bo'ladimi, 8 soat bo'ladimi qalbda jamlab kelamiz. Albatta uni topsam aytadiganimni aytaman. Albatta uni ko'rsam oladiganimni olaman va hokazo. Namozga kelgandan keyin, namozga o'tirgandan keyin qalbingizdan o'tadi. Ikki ishtim o'shandaysiz. O'sha bilan barobar bo'lib o'tiramanmi? Gapirgan bo'lsa xudoga soldim, ketsin deysiz. Ana bu qalb kechinmasi bizga rahmat bo'ladi. Faloncha shu qarzni yarmini kechib yuboray shunga. Ey, Xudo beradi. Parvardigor nasib qiladi. Mayli ketsin deysiz. Shuning uchun Alloh taolo nima deydi? Banda
kalbiden ötgenini Allah keçiradi. Çünkü o keçinmeler yaxshilikka, köpünce barakotga, köpünce hayrga bo'ladi. Şunun için Peygamber aleyhissalatu vesselam o kişiden Ebu Hureyre rivayet edilir ki اِنَّ النَّبِيَّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ اِذَا حَزَبَهُ اَمْرٌ اِسْتَعْجَلَ اِلَى الصَّلَاتِ Peygamber aleyhissalatu vesselam'a işler yağdırılsa, yani işler köpeyip kalsa, işteki kümülseler namazga şaşırlardılar. Yani bir işge ne bölseler? İkilenseler, şubha kılınseler ne bölerdiler? Peygamber aleyhissalatu vesselam namazga şaşırlardılar. Çünkü namaz adamını tindiradi, adamga hakkını kalktıradı, adamı zatga manalar hakikatini kürstedi. Lekin azizler, hemimiz şu mübarek keçelerde şunu bilişliğimiz gerek ki, kanday namaz, kanday namaz, inna salat, her bir namaz ham emas. Namazga insonun tinişi, kalbinin tinişiga bağlı dediler. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir kişinin karasılar namazda sakalını öne götürüptü. Bunday kıladı sakalını, bunday kıladı sakalını öne götürüptü. Hazreti Resulullah ne dediler? لَوْ خَشَعَتْ قَلْبُهُ لَخَشَعَ جَوَارِحُهُ Eğer kalbide Kudanın korkunçı, namazının hürmeti baland bölgende, taşka azaları hem Kudadan korkardı. Deyip Peygamber aleyhisselam etken, ekenler. Şunun için her bir namazda hayır var. Kalbimiz namazda bazıda parokanda bo'ladi mi? Aklımız parokanda bo'ladi mi? Albatta her bir namazda hayır var, her bir namazda baraka var, her bir namazda nimesi var, samarası var. Bunga biz iman keltirganmiz. Lekin berilacak samara namazın sıfatiga qarab bo'ladi. Şunun için muhterem azizler, namazın sıfatı birinci vaqtiga bog'liq. Bazda shoshilamiz. Hatta bazda imom bo'lib shoshilamiz. Bazda iqtido qilamiz. Biz attahiyotni o'qimay turib, salovatni aytmay turib, yonimizdagi odam turadi. Ya'ni namozni vaqtiga bog'liq deganimiz sifat vaqtiga bog'liq bo'ladi. Salavatlarını to'g'ri o'qishimiz. Oyatlarni tajvid bilan chiroyli qiroat qilib o'qishimiz. Attahiyotu, salavotu, durudlarni to'g'ri o'qishimiz. Palapartish emas, tez-tez emas. O'qiyotgan narsamizni bilmog'imiz, o'qiyotgan narsamizni anglamog'imiz darkor. Ba'zida namozlarga ishtirok qilamiz. Ikki odam namoz o'qiydi. Siz orqaga kutib turasiz. Bir odam bir rakat namoz o'qiyman deganicha ikkinchi odam salom beradi. O qanday tezlikda o'qigan u? Ya'ni unday tezlikda o'qishning iloji, imkoniyati yo'q. Tapar-tupur, unaqa emas. Namoz bu xotirjam, sukunat bilan, sekin o'qiladigan, vazminlik bilan o'qiladigan ibodat. Lekin ana hozir alhamdulillah dunyo ochildi. Ko'p odamlar hajlarga, umralarga, boshqa ziyorat makonlariga borib keladilar. Bizni qavmlarimizda sal namozga shoshilish bor. Tez namoz o'qish bor. Tez-tez namozni o'qib olamiz. Juda tez. Bu tezlik namozni sifatini nima qildiradi? Ketkizadi. Namozni sifatli qilish uchun masalan oddiy attahiyotni olsak. Biz uchun oddiy o'qiydik hozir bir necha marta attahiyotni ma'nosiga e'tibor qildikmi yo'qmi? Attahiyot degani salom degani. Salom. Biz namoz o'qidik. Alloh taolo bilan nima qildik? Roz aytdik. Ana endi jumla jahonga salom beramiz. Attahiyatu lillah. Salomlarim Allohga. Ya'ni biz Allohga salom beryapmiz. Salomlarim Alloh taologa. Attahiyatu lillah was-salavat wat-tayyibat. Ya'ni Allohga duolarim, güzel ibodatlarim bo'lsin. Allohga salom beryapmiz. Allohga duo qilyapmiz. Alloh taologa toyib barcha xolis ibodatlarni taqdim qilyapmiz. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Ana endi bu payg'ambar alayhi salatu vasallamga salom.
Ey Peygamber, sizge Allah'ın salamı bülsün, onun rahmeti bülsün, onun barakatı bülsün. Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyü ve rahmetullahi ve barakatuh. Esselamu aleyna. Bizlerge salam bülsün. Kimlerge? Mana şu cemaatge bizler bilen birge iştirak kılıp ötürgenlerge salam bülsün. Ve ala ibadullahi salihin. Barca Allah Ta'ala'nın salih bendelerige salam bülsün. Allah'ın salih bendeleri olar kimler? Allah'ın yakşı bendeleri olar kimler? Adam aleyhisselamdan ta dünyanın ahire geçe. Salih bende. Salih bendelerinin bir kısımları elhamdülillah ötürüptüler. Biz bilen zamandaş. Bir kısımları ötüp gitkenler. Bir kısımları indi kilediler. Yani biz bir attahiyyat ökış bilen milyard adamga salam bergen bölemiz. Milyard adamga. Milyard adamga. Bitta salomga 10 ta salomning savobini olamiz. Bitta salom 10 ta salomning savobi. Demak bizni bitta attahiyotni ixlos bilan o'qiy olsak milyard nima qilamiz? Salomlarni, milyard toatlarni olamiz. Bekorga Umar radhiyallohu ta'ala anhu aytganlari yo'q. Law alimtu anna li rak'atan lattakaltu bihima. Agar Alloh mening 2 rakat namozimni qabul qilganiga ishonchim komil bo'lsa, shu menga kifoya deydilar. 2 rakat namozini. 2 rakat namozim agar qabul bo'lishligiga ishonchim komil bo'lganda edi, bemalol yurardim deb Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu marhamat qiladilar, aytadilar. Mana shuning uchun imkon qadar namozlarni sekinroq o'qiylik. Sekinroq namoz o'qiylik. Yo'q joydan to'at va ibodat qilaylik. Kecha aytdik. Ana, alhamdulillah. Ramazoniy tunlarda 30 kun Ramazon tunida bir oyda faqat tunda kamida 1000 rakat namoz o'qidik. Faqat tunda 1000 rakat. Ramazonda. Ana endi yo'q joydan o'zimizga ajr savob orttirishimiz kerak. Masalan, peshin namozini necha minutda o'qiymiz? 12 minutda. 15 minutda keyingin. 15 minutda agar o'qisak, mashalloh. Hammasi joyiga tushadi. Ana endi shuni 17 minut qilaylik. 17 minut. 2 minut qo'shaylik. 2 minut. Bu bir oyda qancha bo'ladi? 1 soat bo'ladi. 60 minut bo'ladi. Yo'q joydan 60 minut bir oyda 1 soat namozimizga qo'shimcha bo'ladi. 2 minut bir kunda nima bo'lib tengda hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Bitta bir befoyda axborotni ko'rishligimiz, bitta odamni qo'liga tushib 10-15 minut vaqtimizni olib chaqchaqlashib qolishligi va hokazo 1 soat vaqtimizni oladi. Ammo agar ixtisod qilsak, agar aql yuritsak, yo'q joylardan ham Alloh taolo ajru azimlarni inshaalloh beradi. Ushbu tarovih kechalarida, xayru barakotli kechalarida mana shu narsalarga diqqat qilmog'imiz darkor bo'ladi. Xususan Alloh taolo namozga katta ahamiyat bergan, katta e'tibor bergan. Mana bu yerga keladiganlarning ko'pimiz agar 2 3 ta odam bo'lsak, bizlarni namozga o'tkazishadi. Hatto jamoatda kelgan odamlarni ham tarovihga ishtirok qiladigan odamlar bular hazil emas. Tarovihga ishtirok qiladigan siz jamoatni 50% 60% 2 ta odam bo'lsa sizni nima qiladi? Imomga o'tkazadi. Ana endi o'zimizga ham yordam qilaylik, bizga ergashganlarga ham yordam qilaylik. O'zimizga ham, bizga ergashganlarga ham yordam ibodatni mukammal qilish, toatni mukammal qilish. Imomga o'tdikmi? Avvalo imomga o'tadigan darajada loyiq bo'lishligimiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu va salom aytadilar. Imomga o'tgan odam in ahsanu falakum va lahum va in asau falakum va alayhim. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, imomga o'tgan odam agar yaxshi namoz o'qisa, mukammal namoz o'qisa, ajru savobni oladi, jamoat ham ajru savobni oladi. Agar imomga o'tgan odam xato qilsa, noto'g'ri namoz o'qisa, jamoatga ajr yozilaveradi.
imomga gunoh yozilaveradi. Ya'ni shuncha jamoatni gunohi imomga yoziladi. İmam masalan attahiyotni to'g'ri qilsa ana nechta odam ergashyapti? Shularni savobi ham imomga yoziladi. Agar imom xato o'qsa, jamoat o'qiganiga ajr oladi, lekin gunoh imomga yoziladi. Demak biz ikkita odamga imom bo'ldikmi? Shunga yarasha layoqatli bo'lmoqimiz darkor. Xo'p, imomga o'tmaylikmi? Nima qilaylik? Yo'taylikmi? Imomga o'tish kerak. Nima uchun? Imomga o'tishga inshaalloh talabgor bo'lgan, imomga o'tishni xohlagan odam tayyorgarlik ko'radi. Qur'on oyatlarini tajvidini bir domladan o'tkazadi. Aytadi, salovatni o'rganadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar: "Allazi yukhalitun nas va yasbiru ala adahum khayrun min allazi la yukhalitu ma'an nas va la yasbiru ala adahum." Odamlar bilan muomalaga kirishib ulardan keladigan aziyatlarga sabr qiladigan odam odamlardan uzilib uzillatda yashagan odamdan afzal dedilar. Ya'ni odamlar bilan muomalada u, odamlar bilan munosabatda u, odamlarga imomlikka o'tib beradi, ularni noto'g'rilarini to'g'rilaydi. Ana o'shanday odam qanday odam? Uzillatda o'tirgan, men o'zim bo'lay degan, o'zini bilsin degan odamdan yaxshi odam u. O'sha odam yaxshiroq odamlar bilan muomalada bo'lib, ularni aziyatlariga sabr qiladigan odam yaxshiroq deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Inshaalloh muhtaram jamoat, hammamizga namoz omonat, farzlar omonat, roza omonat, zakot omonat, haj omonat. Bu narsalarni inshaalloh taolo omonatdorlik bilan ado etmog'imiz darkor. Ramazonni oxirgi kechalarida turibmiz. Ramazonni oxirgi inshaalloh lahzalarida, tunlarida turibmiz. Allohdan so'ramog'imiz darkor bu kechalardagi Alloh taolo mana shu omonatlarni go'zal ado etmog'imizni nasib muyassar aylasin. Inna aradnal amanat ala as-samawat wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Biz bu omonatlarni zamin u zamon bog'u tog'larga ko'rsatdik dedi. Alloh taolo buni olinglar dedik. Olishmadi. Bani odam buni ko'tardi. Bani odam aytdi: "Men ey Alloh xalifang bo'laman, sening farmonlaringni ado qilaman" dedi. Odam o'zi zolim mujohil, lekin agar amal qilsa farishtadan afzal. Odamiy zot agar amal qilsa farishtadan afzal. Inshaalloh har birimiz farishtadan afzal bo'lishlikka harakat qilmog'imiz, bel bog'lamog'imiz darkor. Birinchi farzlar, 40 farz, farza ayn, bularni to'g'ri qilmog'imiz darkor. To'g'ri ado etmog'imiz darkor. Namozlarimizni bir biladigan odamdan o'tkazaylik. Aytaylik, siz Fotihani bilasizmi? Bilaman. Men bir sizga Fotihani o'qib beray, bir qarang qani, tajvidlarida xato yo'qmi? Maddu idg'omlarida xato yo'qmi? Xatoyim bo'lsa tuzatib olay. 10 ta surani yod olgandim. Alam tara kayfgacha. Yana bitta sura qo'shildi. Al-Qoriyatni qo'shdim. Bir qarang qani, Al-Qoriyatni to'g'ri o'qiymanmi yo'qmi? Shuni men bir yangi surani o'qib nima qilmoqchi edim? Namozimga shuni bir kirgizib, namozimni sifatini ko'tarmoqchi edim. Roza, xuddi shuningdek, rozani, zakotni, boshqa amallarni albatta mudorasa kerak. Albatta iymonlashish kerak. Umar radhiyallohu ta'ala anhu, Hazrat Umar Xalifa-i Roshid ba'zida masjidga chiqib, "Ta'alu nu'min sa'atan" dedilar. "Ta'alu nu'min sa'atan" deb aytardilar. Hazrat Umar chiqib sahobalarini chaqirardilar. "Kelinglar bir 3-4 kishi bo'lib o'tirib, bir-birimiz bilan dinimizni bir o'rtoqlashaylik. Birov sura o'qib beradi. İkinci birov attahiyotni o'qib beradi. Uchinchi birov salovatni o'qib beradi. Hozir masalan qaysi birimiz, men hatto qaysi birimiz oxirgi paytda bir attahiyotni o'qib, birovga eshittirib, undan tuzatib oldim. Vaholanki har kuni o'qiyapman. To'g'ri bo'lishi mumkin, to'g'ridir. Lekin ba'zi odam xato qilib qo'yadi. Yana to'g'riroq bo'lishlikka harakat qilishimiz, kunda ko'tarilishimiz,
kunda kamolot sari intilmog'imiz darkor. Ana o'shunda inshaalloh innas solata tanha anil fahsha val munkar. Namoz bizlarni yomonlikdan qaytaradigan bo'ladi. Namozdan ajr olamiz, savob olamiz. Namozimizni ko'paytirmog'imiz kerak, sajdamizni ko'paytirmog'imiz kerak. Sahoba ikromlardan birlari payg'ambar alayhi salatu vasallamning bir xizmatlarini qildilar. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam sal deydilar. So'ragin. So'ragin. Ya'ni biron matlabing bo'lsa, so'ra, so'rab beraman. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning duolari ijobat. Hazrat Rasulullohning ko'p duolari nima bo'lgan? Vaqtida ijobat bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning fe'llari o'z vaqtida bo'lgan. Uhud jangida bir sahobiy keladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni himoya mudofaa qilayotgan bo'lsa bir sahobiy keladi. Qarasalar ko'zi yuziga tushgan. Ya'ni u yarador bo'lgan, ko'zi chiqqan. Ko'zi xaltachasi osib turilib turibdi. Payg'ambar alayhisolam bu yoqqa deydilar. Qaytib qo'llari bilan ko'zini joyiga qo'yadilar. Ko'zini duo qiladilar. Sahobiy nima dedi? O'lganimgacha bilolmadim qaysi ko'zim chiqqandi yo qaysi chiqmagandi. Hazrat Rasul akram alayhi salatu vasallam mana shunday dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga aytadikim, so'ra deganlaridan ya Rasululloh. Uridu murofaqataka fil janna. Ey Rasululloh, siz bilan jannatda birga bo'lishni xohlayman. Ana, so'ra dedingiz. Mandan talab qildingiz. Mani tilagim shu jannatda siz bilan birga bo'lishni xohlayman. Payg'ambar alayhisolatu vasallam unga ham biz sizga ham umumiy me'yorni, umumiy formulani qo'ydilar. A'inni ala nafsika bi kasrati sujud dedilar. Bo'ldi dedilar. Lekin bu masalada ko'proq sajda bilan, ko'proq namoz o'qishlik bilan yordam bergin dedilar. Ya'ni ko'p namoz o'qiydigan, ko'p sajda qiladigan odam qiyomatda payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan birga bo'lar ekan. Hazrat Rasululloh unga aytsalar bo'lardi. Bo'ldi, sen jannatda men bilan bo'lasan jannatda. Bir og'iz gaplar, "Ya Alloh, falonchani men bilan jannatga birga qilgin. Allohu akbar." Yo'q, o'sha bilan nima bo'lardi bu? Tugardi masala. Lekin payg'ambar alayhi salam umumiy narsani qo'ydilar. A'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ko'proq sajda qilib menga yordam bergin seni tortib olishga yonimga. Ya'ni bu sajda namoz biz bilan payg'ambar alayhi salatu vasallam oralaridagi arqon ip ekan. Namozimiz ko'p bo'lsa shuncha arqonimiz baquvvat bo'ladi. Osilib payg'ambar alayhi salamning oldilariga chiqa beramiz. Namoz kam bo'lsa ipcha bo'ladi. Undan kam bo'lsa undan da zaifroq bo'ladi. Har bir namozimiz payg'ambar alayhi salatu vasallamga bizlarni jannatga yaqinlashtiradi. Xususan ushbu kechalarda Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anhoning hadislarini esimizdan chiqarmasligimiz, hech bo'lmasa bir marta nima qilib qo'yishligimiz, amalga oshirib qo'ymoqimiz darkor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam oxirgi 10 kunlik kirsa, kana an-nabiy sallallohu alayhi vasallam yuhyi laylahu va yuqiru ahlihi. Hazrat Rasululloh o'zlari tunni bedor o'tkazardilar, ahli oilalarini ham uyg'otar edilar. Ahli oilani ham nima qilardilar? Uyg'otar edilar. Nima uchun? Namozga. Nega? Payg'ambar alayhissalom istardilar ular ham Hazrat Rasululloh bilan birga jannatda bo'lishlarini. Alloh taolo iloho hammamizni Allohumma ja'alni lakka zakkaro va laka shakkaro va laka muxbitan aniba. Parvardigor, seni ko'p zikr qiladigan, senga ko'p shukr qiladigan, senga ko'p qaytadigan, seni ko'p zikr qiladiganlardan bo'lmog'imizni Allohim nasib aylasin. Har bir namozimiz jannat sari bosilgan bir qadam. Har bir sajdamiz Alloh sari bosilgan bir qadam. Buni sifatiga, mukammallikka diqqat qilmog'imizni Alloh nasibu muyassar aylasin. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus solihat bi rahmatihi.